Hozir детский шифоньер reklama qilsam, bir kishi yozibdiki, yon tomonida bir chiroyli rangli стенка ngiz turadi, shuni tushuntirib bir обзор qilib bering, dedi. Shuni hisobida tushuntirib o'tamiz. Размер 3,40, balandligi 2,35, даже baland tepa qismi 2,40 ham o'tib ketadi manimcha. Rangi gold shampan, fason nomi Kobra. Buni спальный garniturni o'tgan yili judayam ko'p sotganmiz. O'zimizni страница mizda обзор lari ham bor. Shuni стенка sidan ham hozir olib kelganmiz. Shpon karkas, ko'rishlaring mumkin, 100%. Ruchkachalarga ham e'tibor beringlar, qimmat ruchkalardan. Ichlari ham mana 100% HDF, orgalit fanerdan emas. Ini ham 50 santimetr, вешалка bemalol turadi. Bir dona отход tashalmagan, доводчик lik петля lar tashalgan. Ana, o'zini o'zi yopadigan, taqar tuqur ovoz chiqmaydi. Ikki yoni inosh ilaydigan, o'rtasiga полностью idish tovoq. Buni узор larini qarang, вообще dahshat. Полный uch qator polka, taglari полностью тумба. Narxlari ham juda arzon. Любой joyga доставка miz bor, aloqaga chiqinglar, чётко qilib доставка qilib beramiz. Sog' bo'linglar.